Qoraqalpog'iston Respublikasida favqulodda holat joriy etish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoni. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93-moddasi 19-bandi hamda O'zbekiston Respublikasining favqulodda holat to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonunining 5-7-moddalariga muvofiq. 1. Fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, ularning huquq va erkinliklarini himoya qilish. Qonuniylik va huquq-tartibotni tiklash maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida 2022-yil 3-iyul kuni soat 00:01 dan 2022-yil 2-avgust kuni soat 00:00 ga qadar bo'lgan davrda favqulodda holat joriy etilsin. 2. Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida favqulodda holat amal qilish davrida soat 21:00 dan soat 7:00 ga qadar komendantlik soati joriy etilsin. 3. Favqulodda holat amal qilishi davrida Qoraqalpog'iston Respublikasi hududining komendaturasi tashkil etilsin va unga O'zbekiston Respublikasining favqulodda holat to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonunida nazarda tutilgan barcha vakolatlar berilsin. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasining qo'mondoni Rustam Mirzayevich Jurayev Qoraqalpog'iston Respublikasi hududining komendanti etib tayinlansin. 4. Favqulodda holat amal qilishi davrida quyidagi choralar va vaqtinchalik cheklovlar o'rnatilsin. A. Jamoat tartibini, o'ta muhim va toifalangan obyektlarni hamda aholining hayot faoliyatini ta'minlovchi infratuzilma obyektlarini muhofaza qilish kuchaytirilsin. B. Qoraqalpog'iston Respublikasida harakatlanish erkinligi, shu jumladan transport vositalari uchun cheklansin. V. Jismoniy shaxslarning shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar tekshirilishi, ularning shaxsiy ko'rikdan o'tkazilishi, ulardagi ashyolar va transport vositalari ko'zdan kechirilishi ta'minlansin. G. Qoraqalpog'iston Respublikasiga kirish hamda undan chiqish cheklansin. D. Tinch yig'ilishlar, ko'ngilochar, sport va boshqa ommaviy tadbirlar tashkil etilishi va o'tkazilishi taqiqlansin. E. Yuridik shaxslar faoliyatini to'xtatib turish yoki tugatishga qaratilgan ish tashlashlar va boshqa har qanday harakatlar taqiqlansin. J. Qurol, o'q-dorilar, portlovchi moddalar, maxsus vositalar, zaharli moddalar sotilishi taqiqlansin. Shuningdek, dori va giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar hamda etil spirti va alkogol mahsulotlari muomalasining alohida tartibi joriy etilsin. Z. Jismoniy shaxslardan qurol va o'q-dorilar, zaharli moddalar, yuridik shaxslardan esa qurol, o'q-dorilar va zaharli moddalar bilan bir qatorda harbiy va o'quv harbiy texnika, portlovchi va radioaktiv moddalarning vaqtinchalik olib qo'yilishi ta'minlansin. 5. Favqulodda holat rejimi sharoitida o'rnatilgan chora-tadbirlarning amalga oshirilishi uchun mas'ul etib Qoraqalpog'iston Respublikasi hududi komendaturasi, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi, O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati, O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi, shuningdek, O'zbekiston Respublikasining favqulodda vaziyatlarning oldini olish va harakat qilish davlat tizimiga kiruvchi boshqa davlat organlari hamda tashkilotlarining kuchlari va vositalari belgilansin. 6. Fuqarolarning hayoti va sog'lig'i uchun aniq tahdid, huquqni muhofaza qilish organlarining xodimlariga hujum qilish, ularning qurol va texnikasini egallab olish holatlarini inobatga olib, shuningdek, O'zbekiston Respublikasining favqulodda holat to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonunining 23-moddasiga muvofiq quyidagi vazifalarni amalga oshirish uchun O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining kuchlari va vositalari qo'shimcha ravishda jalb etilsin. Favqulodda holat joriy etilgan hududga kirish va undan chiqishning alohida rejimini ta'minlash, aholining hayot faoliyatini va transportning harakatlanishini ta'minlovchi obyektlarni hamda insonlarning hayoti va sog'lig'i, shuningdek, atrof muhit uchun yuqori xavf tug'diradigan obyektlarni muhofaza qilish, qurol, jangovar va maxsus texnika qo'llanilgan holda zo'ravonlik harakatlari bilan birga yuz beradigan to'qnashuvlarda ishtirok etayotgan qarama-qarshi kurashayotgan taraflarni